Bu çözülüp git yaptı da. Hop, yapınca, ahirge. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm. Avazıyız pas geliyor yaptı. Mikrofonda mısınız? Ana kadar mı? Ha, indi yakış. Ustaz, sağolun var da mimar hazır mı? Mikrofon açılıyor için bas kılmak için ben de yazdım. Mimar hazır keserim sorayım adminlerden. Hani cevap gitti, 5 ayda bu da sağolun vermek için. Hop, 4 asosiy savolim bor. Hozir bittasini beraman. Keyingi safar inshaalloh qolganlarni beraman. Hozir vaqt yo'q deyapsiz, ustoz. Xo'sh, birinchi savolim, men musiqachiman. O'zbek asbobini chorma, g'ijjak asbobini musiqachi edim. Shu bo'yicha o'qiganman. Mutaxassisman, o'z kasbimni ustasiman. Abdulloh domlani musiqa qalbni xotiradi degan ma'ruzalarni eshitgandan keyin bir 5 yillar bo'ldi o'sha ma'ruzani eshitishim bilan bu kasb tashlaganman. Endi yoshligimdan o'qiganman. Endi shu bir yilcha bo'ldi. O'sha bizning tumanda 2 ta musiqa maktabi bor. 2 ta musiqa maktabining ham direktorlari bir 6-7 martadan chaqirib dars berishni iltimos qilyapti, chunki meni mutaxassisligim bo'yicha o'sha biz meni tumanimda qo'shni tumanda ham yo'q, bitta menda o'sha mutaxassislik bor. Ya'ni o'sha Xo'p. İnternet chiqib ketib qolyapti. O'zi tugatishimiz kerak edi bu kishi. Chaqirdi meni oldiga, endi ta'lim bergan ustozimni hurmat qilaman. Shu choy bo'ldi, chaqirib kasbingni ustasisan, dars bergan bo'lmadi, o'quvchilar ko'payib ketdi. Bir 20 ta noshu o'quvchi, lekin o'sha shashmoqomdan dars beradigan mutaxassisimiz yo'q. Sen dars ber dedi. O'shanga keyin aytdim, ustoz hurmat qilaman, o'rgatgansiz, ta'lim bergansiz, lekin o'sha din tomonlama ahli ilmlar, ustozlar bor. O'shalardan bir so'rab ko'ray, agar joiz bo'lsa dars beraman, agar joiz bo'lmasa dars berolmayman. Bizimda o'sha anchadan beri o'sha musiqadan dars bergan ustozim kutib o'tiribdi-da. O'sha javobimda har telefon qilganda, yo'q, hali nima qila olmadim, ahli ilmlar bilan bog'lana olmadim dedim-da. O'shanga nima deysiz, joizmi, joiz emasmi? Bu haqida ko'p gapirdik. Har safar alohida yana bir soat har bir odamga javob berish imkoniyatimiz yo'q. Imom Shavkoniyni Ibtalu da'va al-ijma ala tahrimi mutlaq sima' degan kitobi bor. Ya'ni musiqani mutlaq harom deb, ya'ni musiqani mutlaq haromligiga ijmo bor. Ya'ni hamma ulamolar ijmo qilgan deyuvchilarning da'vosini botil qilish degan kitobi bor. Ya'ni musiqani mutlaq hammasi harom emas. Musiqani, simoni, qo'shiqni, g'inoni shariat ruxsat bergan jihati bor. O'sha ruxsat bergan jihatiga ijozat beradi ulamolar. Afzal fazilatli ish deyilmasa-da, ruxsatni ruxsati bor. Shariatda unga dalillarni keltirgan bu kitob taxminan necha betlik kitob edi bu kitob? 63 betlik kitob ekan. Shunda keltirgan dalillarini. Uni aytganmiz avvalan. Agar o'sha nojoiz musiqa, nojoiz qo'shiqlar bo'lsa, u harom. Uni hamma bil ittifoq aytadi. Joiz bo'lgan narsaga, shariat joiz degan narsaga odamlarni nojoiz deyishligi to'g'ri emas. Ba'zi ulamolar o'sha simo mutlaq harom ekanligiga ijmo bor degan gapiga qarshi ibtalu da'val ijma ala tahrimu mutlaq sima deb Shavkoniy kitob yozgan. Mana shundan xulosani chiqarib olasiz, istixora qiling. Asli boshqa ishingiz bo'lsa afzal, boshqa ish bilan shug'ullaning. Yo ishim yo'q desangiz, o'sha shashmaqomga o'xshagan milliy an'analarimizdan kelayotgan, shahvatni qo'zg'atmaydigan to'ylarga, bayramlarga ya'ni munosib bo'lgan musiqalarni muboh deydi shariat. Shunga qarab o'zingizni taqvoingizni amalni qilaverasiz.
Birodarlar, şu bilan suhbatni yakunlaymiz. Barchalarga tashakkur, savol berganlarga ham, savol bera olmay qolganlarga ham juda aktiv bo'ldinglar. Alloh ajr bersin. Tashakkur barchalarga. Mingdan oshiq odam kuzatdi. Facebookdagi birodarlarga ham va sizlarga ham kelayotgan Ramazon sharif muborak bo'lsin. İslam ummatini Alloh taolo kalimasini bir qilsin. Duo so'raganlar qalblardagi shariatga muvofiq bo'lgan niyatlaridan afzalini Alloh taolo o'zi ato qilsin. Dunyoda yuzimizni yoriq qilsin, o'ziga ubudiyatimizni zohir qilsin. Rahmatning nomzodlaridanmiz. Bu nomzodligimizni Alloh taolo o'zi qabul qilsin. Qiyomatda ham yuzimizni yoriq qilsin. Jamoa jamoa top top bo'lib jannatga kirishimizni, Firdavs jannatida jamlanishimizni, Rasululloh bilan sallallohu alayhi vasallam diydorlashimizni hammamizga Alloh taolo nasib qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته